assalomu alaykum do'stlar va bo'lajak biznesmen dehqonlar bugun biz sizlarga artika f bir duragay bodring gibrid haqida biroz ma'lumotlar berib o'tishlikka harakat qilamiz bu gibrid barkamol xususiyatlarga ega bo'lib turli mintaqa va iqlim sharoitlarida yetishtirishlik imkoniyatini beradi yaqinda janubiy koreyalik selektorlar tomonidan bu gibrid artika f bir har xil sinovlardan o'tkazilgandan so'ng hattoki rossiya sharoiti iqlimiga moslashgan deb ro'yxatga olingan yaxshi rivojlangan ildiz tizimiga ega kuchli o'simlik uni barcha mevalari asosiy poyada hosil bo'ladi har bir barglarda ya'ni har bir bargni tagida uchtadan xamak tugadi shunaqa imkoniyati bor barglarida hasharotlari kirib kelishiga to'sqinlik qiladigan mumsimon qoplamalik o'simta ushlab turadigan sinuslardan iborat mevasi silindr shaklida diametri uch to'rt santimetr uzunligi o'n o'n bir santimetrga yetadi terisi zich rangi yashil yuzasi ko'rinmaydigan qora bochoqchalar qoplangan ya'ni bir so'z bilan aytganda cho'tir bodring bu nav bodringi bad zararkunandalar va kasalliklarga o'rtacha qurg'oqchiliklarga chidamli haroratning o'zgarishiga moslashgan lekin turpoqni haddan tashqari qizib ketishiga ildizni nobud bo'lishiga sabab bo'ladi o'zini changlatuvchi bodring arctika f bir hasharotlarni jalb qilmasdan mevalarni hosil qiladi ko'chat ekilgan kunidan atiga o'ttiz besh qirq kunda hosilga kiradi bodring ta'mi o'zgacha arctika navining mevalari elastik va suvli bo'lib bo'shliqlarsiz o'rtacha zichlikda hidi xushbo'y mevasi achchiq emas ya'ni ba'zi bir bodringlarni mevasi achchiq bo'lib qoladi buni esa mevasi achchiq emas uning afzalliklari issiqxonalarda ham yerda ham yetishtirish mumkin mahsuldorligi yuqori sifati o'zgacha uzoqqa toshlikka yaroqli mazasi maqsadga muvofiq artkaf bir navini kamchiligi po'stlog'i qalin bo'ladi urug'larni ajratib olishga imkon bermaydi ammo bu barcha barcha duragaylarda kuzatiladi chunki ular irsiy xususiyatlarga ega emas issiq xonada ham ochiq yerda ham bodringlar uchun toklar qilinadi bu toklarning balandligi teplitsada ikki metr ochiq yerda bir bir yarim metr qilinadi bu toklar hosilni chiroyli yetishtiradi va poyalarni oyoq ostida yotmaslikni ta'minlaydi bodring urug'ini ekishdan oldin yoki ko'chatini ekishdan oldin bo'yaklarni ma'lum bir ozuqalar bilan ta'minlanadi to'rt kilogram go'ng superfosfat bir osh qoshiq kaliy u ham bir osh qoshiq yog'och guli ya'ni o'zimizni oddiy yog'och guli bu ham bir osh qoshiq qo'shib ana shu to'rt kilo go'nga aralashtiriladi va ko'chatlar köçetler ekiladi ko'chatlarni ekish davri ikkinchi chin bargini chiqarayotganda ekiladi bodringning ekilish tartibi agar standart davlat standartiga javob beriladigan bo'lsa ya'ni bir kvadratga to'rtta oddiy uy sharoitida bo'ladigan bo'lsa bir metrga uchtadan ekiladi shaxmatli paradka bilan ekiladi bodring ekilib bo'lgandan so'ng uning ildizlarini chirindi yoki bahol bilan qoplanib mo'lchallanadi nega desangiz bahol ildizni bir xil temperaturada ushlaydi sovuqni o'tkazmaydi issiqlikni chiqarmaydi arktika if birning hosili ya'ni bir tupdan to'rt besh kilogrammgacha hosil olish mumkin sug'orish tartibiga keladigan bo'lsak ekilgandan so'ng o'zini ushlagandan keyin turpoq qurigandan keyin ya'ni quruqroq bo'lib qolgandan keyin sug'oriladi ammo o'ta kuchli nam quvorilmaydi ko'pchilik bodringni mana shu sug'orishda adashganligi sababli bodringlar gullarini to'kadi yoki o'sib ketadi yoki mevasi o'ta kam bo'ladi kim agar sug'orishda adashmasa albatta yuz foizlik hosilga erishadi agarda namgarchilik kuchayib ketsa va shu orada havo pasayib ketadigan bo'lsa bodringni ildiz chirishli kasalligiga duchor qilasizlar va yana bir yomonlik tarafi shuki namligi yuqori bo'lsa hamagini to'kib yuboradi hamagi to'kilgandan so'ng o'zidan o'zi sentnei kamayadi suvi qanday bo'lishi kerak deyilsa suvi quyosh taftida qizigan ya'ni iliqroq suv beriladi bodringga quyosh botishidan bir soat oldin sug'argan ma'qul chunki quyosh botgandan keyin namlik kuchayadi bir soat oldin sug'arsangiz ana shu suv yerga singib bodring ancha o'ziga keraklini olib kerakmisini yerga singib ketadi agar kechqurun sug'oradigan bo'lsangiz namlik kuchayganligi sababli bodring o'ziga haddan tashqari suyuqlikni oladi va u o'sish jarayoni o'ta rivojlanib ketadi hosil kamayib ildiz kasalligi bo'lishi mumkin ekishdan o'n besh kun o'tgandan so'ng kaliy mikroelementlari bargdan beriladi a bir oydan keyin esa ildizdan azotli mineral va karbamid bilan oziqlantiriladi yoki go'ngi suyultirib quyiladi uni har xil kasalliklardan himoya qilish uchun ya'ni bargdan beriladigani borniy kislota sut margansovka yod shularni aralashtirib turib bariga sepiladi shuning bilan bugungi sizlarga yetkazadigan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi ma'lumotlarimiz sizlarga foyda beradi degan umiddamiz bizni qo'llab quvvatlab kanalimizga layk bosib bizlarni xursand qilib turasizlar degan umiddamiz kanalimizga yangi bo'lsangiz подписаться va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang shu orqali ma'lumotlarimizni o'tkazib yubormaysiz xayr sog' bo'ling